All right. Shamollar, Uyingdan gap otadi yomonlar. So'rab so'rab topdim axir men seni, O'xshayman uzoq sen tomonlar. Ushbu oqshom to'y tantanamizni chiroyli hamda shodiyon o'tib turgan insonlarimizga shu yerda prizlarni berib olaylik. Undan keyin to'rt kesish marosimiga Xudo xolasa navbatni beramiz. Diluz xola samimiy tilaklar bayon etildi. Hamda azizlarim, Sharof akalaridan, Sharof Tojinurovdan 100 lira priz qo'yilgan edi. Mana shu 100 lirani egasiga qo'shiramiz. Sizlarning guldiroz qarsalaringiz ostida mana shu ko'k ko'ylakli akamizni tanimayman, ismlarini ham bilmayman. Shu akamiz bu yoqdan beri chiroyli raqslarga tushiribdi. Aka bitta yaxshi muzika chalib berasiz. Mana shu akamizga sovg'a sovg'oyini beramiz. 100 lirani olasiz aka. Erta chaqiring, 50 gram bilan uramiz. Ajoyib sozlar bilan o'ynab berman, yangam bilan. Ha! Qarshi chalgan insonlar xonalar. Ha! Aylaning sizlardan, baxtli bo'linglar. Ha! Rahmat. Rahmat Avrat aka. Rahmat aka. Oling endi. Oling. Mana sog'asam o'g'il to'ylarga buyursin. Boshingiz omon bo'lsin. Endi mana shu yerda sharob qo'yilgan edi. Sharobni ham egasiga qo'shaylik. Ikkita sharob qo'yilgan edi. Bitta sharobni hozir men yaxshi o'ynadim deb bitta akamiz olib ketdi, mayli. Xudo xolasa bitta sharobni ham kelinimizning dugonasiga beramiz. Bu yoqdan beri chiroyli raqsga tushirdilar. Ajoyib sozlar ostida. Qani Avrat aka, kelinimizga, sizga sovg'a. Olmaysizmi? Oling, keling qani. Qarshi chalib davramizga kelsa, qarshini bilan. Ha, sizga, sizga. Oling, muborak bo'lsin. Akalarga berasiz, ukalarga berasiz, muborak bo'lsin. Rahmat, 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 rahmat. To'rt kesish marosimiga navbatni beramiz. Azizlarim, to'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda o'tiribdi. Ruslanbekka katta rahmat, kelinimizga katta rahmat. Avrat akamizning hamda ajoyib guruhimiz Shahzamon hamda O'g'lovat singlarimizning ajoyib sozlari sizlar uchun yayraydi. To'rt kesish marosimi. Marhamat, umringiz to'rt kabi shirinlar bo'lsin. Ustidagi gullar jamoatchilar bo'lsin. Hamisha har doim baxtiravon bo'lsin. To'ylaringiz muborak, ayyom muborak. Yoshlar baxtli bo'ling, baxtiyor bo'ling ilohim. Bugun dunyo lazzati kulgan chog'ida sizga bersin faqat yoqdu baxtlarini. Kuylagan har bir inson atrofida yurak o'ynasinu ko'ngil chog'larini. Abimizni yurak istaklari marhamat abi. Arkadaşlar, benim adım Celal. Ben Enam. Hepinizin ortalama yarısını tanıyorum. Ama bu arkadaşı ilk defa tanıyorum. 4 dörtlük program yapıyor. Ve çok güzel şeyler söylüyor. Anlamadım ben de. Neden biliyor musunuz? Çünkü kalbimiz uyuşuyor. Kalplerin uyuştuğu her yer dinlerin önemi yok. Dinlerin de önemi yok. Önemli olan ne biliyor musunuz? Kalplerinizin birbirini sevmesi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evlenen çiftlere sonsuz mutluluk diliyorum. İnşallah en kötü günleri böyle olur. Buradaki insanların da en kötü günü inşallah Allah'ın izniyle böyle olsun. Biz kardeşiz. Ben Türk'üm, siz Türkmensiniz. Ama ben Aleviyim. Benim bağlı olduğum yer, geldiğim yer orası. O yüzden hepinizi gönülden, canı gönülden çok seviyorum. Çok alkışlar. Teşekkür ederiz abi. Azarim, omad bersin yoshlarimizga, jon sog'ligini bersin. Ilohim, kuyov bolamiz hamda kelinimiz onali, dadali bo'lsin. Farzandlar har doim qo'chqordek o'g'illarga, parizodadek qizlarga nasib aylasin. Pardon abi. Ruslan. Ruslançı. Ruslan. Ruslan. Endi programmani bor. Iltimos, opajonim shu yerdan o'tib bilamizmi, opajonim? 30 bo'ladi. Ruslan, opajonim, ozgina pastroq qo'yinglar, iltimos. O'z nomimdan, oilam nomidan, farzandlarim nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim sizlarga ham Allohim 3 ta qo'chqordek, 3 ta parizodadek qiz o'g'illarni bersin. Onangni unutma, onangni incitma. Mening uchun eng buyuk zot onamga teng bo'la olmas. Yanga, jonli jonsiz hech mangu zot onamga teng bo'la olmas. Do'sti yo'ri qarindoshim, hatto ikki qaro ko'zim, boshimda tojim, farzandim ham onamga teng bo'la olmas. Onalar uchun qarsak chalaylik, kuyov bolamizning onalari uchun. Katta rahmat. Davom etamiz. Kechamiz davom etadi azizlar. Hakikati. Yoshlar uchun shirin taom, tortlar kesildi. Undan keyin şampan bor. Şampan chaqirlarini ochsinlar. Undan sonra yoshlarimizni baxt uylariga uzatamiz. Xudo xohlasa yaxshi kunlarni ko'rsinlar. Ajoyib so'zlar bilan Amrat aka şampan sharaflari kelindir kuyovimiz uchun atalgan. Mana omadinglar bersin, chiroyli yurtimiz qarsini rostini. Ruslanbek, ukajonim qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Sizlarning ijozatingiz bilan ajoyib sozlar ostida kelindir kuyovimizni baxt uylariga uzatamiz. Qani ketki, yoshlar baxtli bo'lsin, baxtiyor bo'lsin. Ajoyib kuy navolar ostida kelindir kuyovimizni baxt uylariga uzatamiz. Bundan keyin Istanbul tong otincha Ruslanbekning uyida to'y tantana bo'ladi. Qani ketdik. Umring dunyoga to'lgan chog'. Hech qachon incitma do'sti yoringni. Kuylangan har bir qo'shiq onida omading bersin seni, ey qo'chqor yigit. Kulganga dunyo go'zal bo'lar ekan, bugungi to'y tantana omad delar ekan. Uylanmadı yigitlar hamda turmushga chiqmadi qizlar. Kelindir kuyovimizni orqasiga kelinglar, iltimos. Uylanmagan yigitlar Turmushga chiqmagan qizlar yo'qmi? Kelin. Mening komandam bilan gulni otib borasiz. Gulni tutgan 6 oydan to'y qilasizlar, Xudo xolasa, chisoni bizlarga beratasizlar. 1 2 3. Yo'q, o'yin qildim. 1 2 3. 4 deymiz. 3 4 5. Rahmat. Bratishkamiz 6 oydan to'y qiladi, Xudo xolasa. Katta rahmat. Qarshi chalamiz. To'y boshimizni davramizga chorlab qolamiz. Ashur bobo, keling, bir duo qilib qo'ying, undan so'ng kelindir kuyovimizni uzatamiz. To'yni ochib bergan to'y boshimiz bitta duo qiling. Istanbulda Turkmanistondan kelgan yosh ulug'imiz, keksamiz. Ashur bobo, ismlarini unutmagan bo'lsam, davradoshlar orasida bo'lsalar borlarmi? Keling, keling otaxon. Ilohim, abi kusura bakmayın. Bizlarda bunaqa desurlar bor. Assalomu alaykum. 1988-yilda tug'ilganlar. Orqaga tushsin, haysh, haysh. Mayli. Ağayın qarındaşlar, mana bugün bir eng ajoyib, baxtli, eng zo'r, İstanbulda eng baxtli, eng ajoyib to'yning biri bo'ldi mana. Hammamiz shoyat bo'ldik shu to'yga. Hamma shu yerga to'yga qatnashgan hammalarimizga rahmat. To'y to'y qilsin, ikki yosh baxtli bo'lsin, unib o'ssin. Nasib qilsa shularning nevara chibara to'ylarga qatnashib hammamizga muyassar etsin. Shuni mana to'yimiz yaqin bo'lyapti jigitlar. Hammalaringizga rahmat. Bular baxtli bo'lib yo'llarga jo'natamiz. Izdan bir ikki muzika bo'lsa, bashlar jaman nimasi ko'p bashlar bor ekan, tans bo'lsa, bir ikki tans qilib somon yo'llar. Hammalaringizga rahmat jigitlar. Qarsak chalamiz. Qarsag'im chalsin, lekin hamma shu yerda xizmat qilgan operator aka-ukalarimizga, muzikantlar hammasiga rahmat. To'y to'yga qadar hamma jigitlar hammaning to'ylari bo'lsin, ham yaxshi kun to'ylari bo'lsin. Rahmat. Otaxon, sizga ham omad bersin. Mana sizlardek aziz insonlarimiz bor, Turkman yoshlari mana shunaqa baxtli turmushda sabr toqat bilan 14-13 soat xizmat qilamiz. Sizlardek otaxonlarimiz duosi bilan bitta qarsak chalaylik mana shu insonlarimizga. Hozir otaxonimiz dedilarki, otaxon desam uzr endi, ranjimang. Otamiz bo'lasiz. 65 bitta qarsak chalaylik, ilohim 85 ga kirib yursinlar. Azizlarim, mana shu yerda to'y saloni egalari to'xtataylik deb turibdi, o'lmaydi qo'shiq deb turibdi. Turkmaniston tog'imiz bo'lgan bo'lsa, tonggacha aytardik. Endi uzr. Endi kelindir kuyovimizni uylariga uzataylik, ertaga bo'ladi davomi. Ruslanbekda pul ko'p. Bir oy to'y qiladi, Xudo xolasa. Bitta qarsak chalib qo'yamiz. Harakatli ajoyib sozlar bilan kelindir kuyovimizni uzatamiz. Berekella. Hey! Amma Oqshom sehrli yulduzlarga to'lgan tun, sevishganlar bir-birin visoliga yetgan tun. Hamma boqar havasda to'ymay gulday bo'yiga, hayajon har nafasda to'ymasdan bir-biriga. To'ylaringiz muborak, to'ylaringiz muborak, kelin kuyov to'ylaringiz muborak. Kelin sizga muborak, kuyov sizga muborak, sevishganlar to'ylaringiz muborak. Oq libos hayotingiz oq bo'lsin, guldayin shirin shirin o'g'il qizlarni bersin. Ko'z tegmasin hech qachon kelin kuyov baxtiga, teng bo'lolmas hech narsa muhabbatning taftiga. To'ylaringiz muborak, to'ylaringiz muborak, kelin kuyov to'ylaringiz muborak. Kelin sizga muborak, kuyov sizga muborak, sevishganlar to'ylaringiz muborak. To'ylaringiz muborak, to'ylaringiz muborak, kelin kuyov to'ylaringiz muborak. Kelin sizga muborak, kuyov sizga muborak, sevishganlar to'ylaringiz muborak. To'ylaringiz muborak, to'ylaringiz muborak, kelin kuyov to'ylaringiz muborak. Kelin sizga muborak, kuyov sizga muborak, sevishganlar to'ylaringiz muborak.